Jonivor. Afg'on bilan Arashan chaqishgan qo'yang, akalar. Ertangi partiyamizga kashtangni eng zo'r. Assalomu alaykum, YouTube ishqibozlari, hurmatli obunachilar, xudo xohlasa qo'yni o'ta zo'rlaridan, noyoblardan chiqaramiz. Bugungi, xudo xohlasa, eng zo'r uzun uzun sovliqlardan, oyoq qo'l baquvvatidan to'qli qo'zilardan chiqaramiz. Egizakchini ham zo'ri bor. Videoni oxirigacha ko'ringlar, xudo xohlasa narxlar o'ta arzon bo'ladi. Kanalimiz yangi. Shuning uchun obuna bo'lib, like tugmasini bosib qo'yish esdan chiqmasin. Akalar, mana birinchi partiyamizga sarig'lardan, ishqibozlarga qorasidan ham bor, akalar. Har xil bugun turidan chiqadi qo'ydi. Videoni oxirigacha tomosha qilib, xudo xohlasa eng zo'rlarini chiqarishga harakat qilamiz. Anchadan video qo'yganimiz yo'q ekan, mana birinchisiga. Hafta kunimizga dushanba, 29 dekabr 2025-yil. Xudo xohlasa mana, akalar, qo'ylarga tomosha qilinglar bir. Hammasi zo'r, hammasi sovliq, urg'och qo'zilar. 10 oy, 12 oylik atrofida oyligi. 8 ta, 8 ta sariq, bir dona qorasidan, akalar, mana. Yoqqanlar bemalol, yoqtirganlar telefon qilaveringlar. 8 ta. Mana, qo'ylar yaxshilab e'tibor beringlar, akalar, hammasi zo'r, xudo xohlasa. Mana ajoyiblardan keyin, akalar, jonivorlar. Videoni ko'p cho'zib o'tirmaymiz, tas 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 chiqaramiz, narxini aytib aytib qo'ya olamiz. Bo'ylari 75 kichkinasi, 80 kattasi. Xudo xohlasa 77 плюс минус ga olaverasizlar. Hammasini bir joyga bo'lsa, mana, akalar, qo'ylar uzun uzun. Videoda qanaqa ko'rinyapti bilmayman, lekin qo'ylar hammasi zo'r. Xudo xohlasa mana, akalar. Kalla boshlari ham hammasi zo'r. Mana. Bular narxiga keladigan bo'lsak, оптом iga 4 million 300 ming so'mdan Samarqandgacha ketaveradi доставка si bilan birga. Ana shu qorani o'zini 3,5 millionga beramiz. Mana orasida yuribdi-yu, mana jonivor. So'ygani nimaga bo'lsa ham yaraveradi, xudo xohlasa, mana. Bu ham zo'r, akalar, mana. 9-chisi bu. Xudo xohlasa mana. Hammasi zo'r, akalar. Telefon qilib aloqa chiqaringlar. Keyingi partiyalarga o'tamiz. Akalar, keyingi partiyamizga kashtangni eng zo'ridan so'raganlarga mana, akalar, tovuq qo'yganmiz, xudo xohlasa sizlar uchun. Soni 6 dona, hammasi to'g'li qo'zilar. Videoni oxirigacha ko'ring, xudo xohlasa narxini ham чётко qilib arzon qilib beramiz. Xudo xohlasa videoni ham ko'p cho'zib o'tirmaymiz. Bir oyoq qo'lni yurishlarini ko'rsatamiz, tas narxini aytamiz, xudo xohlasa. Mana, akalar. Jonivorlar. Dumbalar hammasini tikka. Qo'ylarni ko'ringlar. O'ta ham go'zal ekan, hammasi gigant qo'zilar. Xudo xohlasa bo'ylari 75 dan 80 gacha chiqaveradi, xotirjam. Mana, akalar. Xudo xohlasa o'ta ham ajoyiblaridan. Jonivorlar. O'ta sog'lom qo'ylar ekan, mana. Haj jonivorlar. Mana. Mana qo'yni qarang. Maza qilib, bitta qo'chqorga qo'shib bolasini oladigan sovliqlar ekan hammasi. Bularni ham hammasi sovliq. Narxi bularni оптом iga 4 milliondan kami bor. Ha, bor, 3 million 900 mingni olinglar, akalar. Jonivorlar, mana. Akalar, bunday qilaylik, 4 milliondan tanlab olishi оптом iga 3 million 800 mingdan telefon qilaveringlar, xayriga yana o'tib beraman. Jonivorlar, mana. Yaxshilab e'tibor berib ko'ringlar. Oyoq qo'llari uzun, quloqlari yaxshi. Zo'r, badani zo'r. Qo'chqori bilan yurgan. Bo'g'oz qisirligiga ammo garantiya bera olmaymiz. Mana shu narsaga beramiz. Tushunganlar tepasiga kelib ko'rib, bemalol xohlagan tomonlama ko'rib olib ketaverasizlar. Доставка xizmatlarimiz bor. Telefon qilaveringlar bemalol. Go'zallar, xudo xohlasa. Akalar, keyingi partiyamizga ham bir dona noyobidan chiqib qoldi, akalar. Junini o'zi tilaydiganidan, xudo xohlasa. Turishga e'tibor beringlar, qo'y o'ta ham charchagan. O'sha uzoqroqdan video qilyapman ancha. Ancha bata turibman. Qo'y uzoqda turibman, yaqinlashtirib olyapman, akalar. Mana, akalar. O'tsam qochadi jonivor. Turishiga e'tibor beringlar. O'ta ham zo'r ekan. Qiziqqanlar aloqa chiqinglar, shunaqalardan kelib turadi. Ora-churada kelmasa kelishi qiyin bunaqalardan. Ketinmaydi ona bola egizchilarimiz mana yerda turibdi qo'rada, xudo xohlasa. Mana qo'ylarga e'tibor beringlar yaxshilab. Mana ikkitasi bolasi urg'och, sovliq. Onasi naqd bo'g'oz. Mana jonivorlar. Yaxshilab e'tibor beringlar, mana. Go'zal hammasi. Buni narxini 16 millionga beramiz ikkalasini. Ona bolani. Onasi bo'g'oz, bolalari ham qo'chqor bilan yurgan, bo'g'oz qizilligi noma'lum. Mana. Keyin bu yerda ona bolamiz bor. Ikkita ona bola, bir dona bo'g'oz qo'yimiz bor. O, narigisi bo'g'oz. Mana bu ikkosi ona bola. Uchovini olganga 6 milliondan beramiz. Telefon qilaveringlar. Xudo xohlasa. Mana u yoqda egizak qo'yimiz ham bor, mana yotibdi. Telefon qilib aloqa chiqaringlar akalar, mana qo'ylar bor yana. Xudo xohlasa hammasi sotuvda. Akalar, keyingi partiyamizga bir dona o'ta go'zalidan akalar, mana. Qo'yga e'tibor beringlar, yaxshilab turishiga. Hamma yog'i zo'r akalar, xudo xohlasa. Nimasini ko'ring. O'ta chiroyli akalar. Mana. Jonivor. Bitta oyoq qo'lini ko'rsataylik yurishini. Narxini tas aytamiz, xudo xohlasa olishadi. Olishadigan qilib aytamiz. Buni narxiga keladigan bo'lsa akalar 5 millionga O'zbekiston bo'ylab dastavkasi bor. Telefon qilaveringlar, qaydan bo'lsa ham yetkazib beramiz akalar mana. Xudo xohlasa dumbasi afg'on, basharasi arashan. Arashan bilan afg'onga chatishgan qo'yimiz. Bo'ylari 75 plus. Mana akalar, yana bitta ajoyibidan, eng zo'ridan afg'on bilan arashan qo'y chatishgan ekan. Jonivor. Turishini qaranglar. O'ta ham zo'r ekan akalar. Mana uzoqroqdan ko'rsatay. Jonivor. Dumba boshiga e'tibor berasizlar akalar mana. Sotuvda bu qo'yimiz ham xudo xohlasa. Narxi 6 million, o'zini bo'lsa Samarqandgacha O'zbekiston bo'ylab dastavka qilib beramiz 6 millionga. Telefon qilaveringlar. Mana. Jonivor turishini qarang. Mana. Dumbasi afg'on, arashanga chashishgan qo'y ekan. Xudo xohlasa ajoyib ekan. Bo'yi 80 chiqib qoladi akalar. 75 plusga olinglar. Xudo xohlasa 77-78 xotirjam chiqaveradi.